Assalomu alaykum, hurmatli video dars kuzatuvchilarim. Navbatdagi ma'ruzamiz 4-kurslarda bolalar adabiyoti fanidan G'afur G'ulom bolalar shoiri va nosiri deb nomlanadi. Bugungi ma'ruzamizning rejasi 5 qismdan iborat. Birinchi rejamiz G'afur G'ulomning bolalar uchun yozilgan she'rlarida ilgari surilgan g'oyalar, G'afur G'ulomning nasriy asarlari o'zbek bolalar adabiyotining ajoyib namunalari sifatida, G'afur G'ulom ijodida yumordan foydalanish mahorati, G'afur G'ulomning bilib qo'yki seni vatan kutadi, oltin medal, o'ylashni o'rganamiz, sen yetim emassan she'rlarining g'oyaviy badiiy mundarijasi. Keyingi rejamiz esa adibning shumbola yodgor qissalarining badiiy kompozitsion xususiyatlari deb nomlanadi. Avvalo G'afur G'ulomni o'rganishimizdan oldin uni shaxs sifatida bir bora yodga olishimiz darkor. O'zbek adabiyotining mashhur namoyandalaridan biri G'afur G'ulom 1903-yil 10-mayda Toshkent shahrining Qo'rg'ontegi mahallasida tavallud topadi. 9 yoshida otasidan, 15 yoshida onasidan yetim qoladi. G'afur G'ulom avval eski maktabda, so'ngra rus tuzem maktablarida ta'lim oladi. U oktyabr to'ntarishidan keyingi yillarda muallimlar tayyorlov kursini bitirib, yangi usuldagi maktablarda o'qituvchilik qiladi. 1923-yilda bolalar uyida mudir va tarbiyachi, so'ng Kambag'al dehqon, Qizil O'zbekiston, Sharq haqiqati gazetalari muharririyatida ishlaydi. Gazeta uning uchun Dorulfunun rolini o'ynaydi. Xalq hayotini o'rganish, unga faol aralashish yo'lida muhim vosita bo'lib xizmat qiladi. G'afur G'ulomning o'zbek bolalar adabiyotini rivojlantirish sohasidagi xizmatlarini alohida umumlashtirish yo'nalishidagi ilk urinishlari 20-asrning o'rtalaridayoq yuzaga kelgan edi. O'shanda pedagogika bilim yurtlariga o'qishga mo'ljallangan bolalar adabiyoti faniga oid o'quv qo'llanmalari va xrestomatiyalarida G'afur G'ulom alohida ijodkor sifatida taqdim etiladi. Uning haqida portret, maqola va asarlaridan namunalar berila boshlagan edi. G'afur G'ulomning bolalar shoiri va nosiri qiyofasidagi otalik va murabbiylik tuyg'ulari chuqur singishib ketgan. Bunda yetimlikda kechgan bolalik xotiralari ta'siri ayricha rol o'ynaganini alohida ta'kidlash joiz. Shu holat uni qo'liga qalam olib ilk she'rini yozishga undagan edi. Bir kuni deb yozgan edi u o'zining kechmish va kechirmishlarimdan xotiranomasida. Bolalar bog'chasida yetim bolalardan 15tasini bizning internatga o'tkazdilar. Men bu go'daklar bilan birga tunab qoldim. Kechasi uxlamadim, kuzatuvchilik qilib chiqdim. Shu kecha o'z yetimligim, boshimdan kechirganlarim va shu yetim bolalar ahvoli to'g'risida she'rlar yoza boshladim. Shu she'rimni birinchi she'rim desam bo'ladi. O'sha ilk she'ridayoq u bolalarning ham hazrati odam farzand ekanligi, binobarin ular ham insonday yashash va ulg'ayish huquqiga ega ekanliklarini ularning o'z tillaridan favqulodda bir ko'tarinkilik bilan ifoda etgan edi. G'afur G'ulomning o'smirlar kitobxonligining asosini tashkil etgan Netay, Yodgor va Shumbola qissalarida shu muammo tahlil qilindi. Adib asarlarida yetimlikni keltirib chiqargan sabab va oqibatlarga badiiy nazar solish yo'lidan bordi. Uning talqinicha yetimlik mohiyat e'tibori bilan o'gaylik hamdir. Chindan-da o'z otasi yo onasi, ba'zan har ikkovidan bevaqt ajralib o'gay ota yoki o'gay onadan shafqat emas, shafqatsizlik ko'rgan bolakayning achchiq va alamli qismati shunday fojia qismatidir. Bunday holatda yetimning o'gayligi bir muncha shaxsiy fojia sanalishi mumkin. Ammo G'afur G'ulom masalani shu holda yechish yo'lidan bormagan. Aksincha u o'tmishdagi nobob, tuzum va bemehr jamiyatning shafqatsizligi ham o'lganni tepkilab, yetim yesirlarga o'gaylik qilishni fojiasi ochirishiga harakat qiladi va aytish mumkinki, bunga muvaffaq ham bo'ladi. Bu jihatdan Netay va Shumbola Qoravoyning yetimlik qismati talqin e'tiborini tortadi. Shoirning roppa-rosa 52 yasharligidayoq yaratgan bayram maktubi she'ridan bir parcha o'qiymiz. 38 yil burun bugungi siz bilganding 14 yoshlarda edim, tongsiz uzun kechqurun, qora qo'ynin ochar keng, ko'z o'ngida uchurum. Oq podshoning urushi yurtni yergach toptaydi. Tekkan edi tunkaga och qo'shnining yurishi. Er yuzini gur o'rtab o'xshardi alangaga. 38 yil burun bugungi siz bilan teng 14 yoshlarda edim, tongsiz uzun kechqurun, qora qo'ynin ochar keng,
ko'z o'ngimda ochirun. Yodgor qissasida yetimlik syujetini harakatga solgan motiv unda yetim go'dak Yodgorning qismatiga munosabat hal qiluvchi rol o'ynaydi. Mamajonov to'g'ri ta'kidlagan. Yodgor poetik ma'lum jihatdan ramzli nom. Go'dak Yodgor asarda tasvir obyekti bo'lmasa ham yozuvchi uchun yangi insoniy munosabatlarni ko'rsatib berish uchun olabir vosita rolini o'ynaydi. Xolos. Bu go'dak mehri va jo'ralar, ularning ota-onalarining qalb dunyosini ochib beruvchi bir kalitdir. Ohu go'dak asar voqeasini yaratadi. Konfliktga keskin tus beradi. Sujetni o'stiradi va uni ikki bo'lib tashlab, keyin yana bir-biriga qo'shadi. Shu go'dak xarakterlarni rivojlantiradi, ochadi. U asardagi voqealar va odamlarni bir-biri bilan munosabatga kirituvchi asarning hamma bo'lagini yozuvchining ko'rish markaziga bog'lab, tortib turuvchi magnitdir. Mehrning o'z sevganiga shu go'dak xalaqit beradi. Jo'raning aybsiz aybdor bo'lib onasi, aka va ammalari oldida tanaga qolishida shu go'dak sababchi bo'ladi. Xuddi shuningdek Jo'raning insoniyligi ochib beruvchi, saodat sevgisini sinovdan o'tkazuvchi va mehriga hayot haqiqatini tushuntirgan ham shu go'dak bo'ladi, ya'ni Yodgor. G'afur G'ulom bolalarga yuzlab she'rlar hadya qiladi. Uning Sen yetim emassan, o'ylashni o'rganamiz, bari seniki kabi she'rlarida dunyo bolalari adabiyot xazinasiga qo'shishiga loyiq she'rlardek edi. G'afur G'ulom o'z she'rlarida bolalik olamini tarannum qilar ekan, quyidagilarni amalga oshiradi. Har bir she'rda bolalarning kelajagi ulug' bo'lishiga ishonch bor. G'afur G'ulom faylasuf shoir sifatida yosh avlodga ishonch bildirish, ularni ruhlantirish juda muhimligini anglatadi. Shu boisdan yasha deyman o'g'lim, bari seniki deb xitob qiladi. G'afur G'ulom bolalardagi kamchiliklarni yumor yordamida ko'rsatadi. Nortojining kurak tishi, Ahmadjon fotograf, Ahmad yomon bola emas ammo kabi she'rlari bolalar hajviyotining o'lmas namunalaridir. G'afur G'ulom asli yetim o'sdi, yetimxonada ishladi, hatto ilk she'rlarini bolalarga bag'ishladi. Shoir o'zining nochor yetimligi bilan vatan himoyasidagi yetimlar hayotini solishtirib, yetimlik motiviga o'zgartirish kiritdi. Folklorda yetimga mifologik kuchlar homiylik qilsa, shoir she'rlarida el-yurt g'amxo'rlik qilishi ifodalanardi. Shoirning deyarli har bir she'rida vatan madhi bor. Uning she'rlari yosh avlodni vatanparvarlik ruhida tarbiyalay oladi. G'afur G'ulom yosh avlodning komil bo'lishida ilm, maktab, ustoz, yetakchilik o'rin tutishini she'rlarida ifoda etadi. Shoirning bolalarbob she'rlarini asosan 7, 9, ba'zan 6, 8, 11 hijolidir. Qofiyalari esa rang-barangdir. G'afur G'ulom talay voqeaband she'rlar yozadi va she'rlar syujeti bolalarni tarbiyalashga mo'ljallaydi. Shoir she'riyatida talmih, tashbih, jonlantirish, qarshilantirish, sifatlash, anafora, tavziya, mubolag'a kabi san'at mahoratlari bilan qo'llangan va ular yordamida she'rlar badiiyligini oshiradi. Shoir 1930-35 yillarda Ko'kan dostonini, to'y vasiqa balladalarini yaratadi. Biroq shoirning bir qator she'rlari, xususan biz ko'p yillar jamoalashtirish mavzusida yirik asar deb maqtab kelgan Ko'kan dostoni hozirgi davr talablari darajasida emasligi sezilib qoladi. Jumladan unda boshdan oyoq maqtalgan jamoatlashtirish siyosati ma'lum ijobiy natijalari qatorida cheksiz zulm fojialarga ham sabab bo'lganligi bor bo'yicha realistik ifodalanmagan edi. Uning partiya, vatan, Lenin, oktyabr haqidagi she'rlarida ham zamonasozlik mayllari sezilib turardi. Shu tufayli shoir ijodi bugungi kunda tanqidiy yondoshishni taqozo etadi. To'g'ri, adib barhayot davridayoq shaxsga sig'inish ta'sirida yaratilgan ayrim asarlarni qayta ko'rib chiqqan. Ayrim misralarni yangidan yozib, she'rga tabiiylik va hayotiylik bag'ishlagan. Xuddi shu hol uning kuzatish, Sen yetim emassan she'rlarida ham xos bo'lib, ular ham adib tomonidan qayta ishlanadi. 30-yillarda G'afur G'ulom hikoya, ochiq, felyeton qatorida Netay, Yodgor, Tirilgan murda kabi qissalarni ham yaratadi. Urush yillaridayoq shoir o'z ijodining butun haroratini fashist bosqinlariga qarshi kurashayotgan xalqqa qaratadi. Uning muqarrar g'alabasiga ishonch ruhi bilan sug'orilgan she'rlar yaratadi. U Sen yetim emassan, kuzatish, vaqt, sog'inish kabi she'rlar, publisistik ochiq va maqolalar yozib, xalqni jang va mehnat g'alabasiga otlantiradi.
G'afur G'ulom urushdan keyingi yillarda ham adabiyot janrlarining ko'pgina turlarida samarali qalam tebratadi. Yuksak badiiy asarlar yaratadi. Publitsistika va adabiyotshunoslikka oid qator ajoyib maqolalarni e'lon qiladi. Uning ijodi xalq hayotining shu davrdagi o'ziga xos yilnomasi o'laroq namoyon bo'ladi. Agar G'afur G'ulom bu davrda she'riy asarlari bilan faylasuf shoir darajasiga ko'tarilgan bo'lsa, Shumbola qissasi, Mening o'g'rigina bolam singari hikoyalari bilan xalq turmushi va ruhini yaxshi biluvchi mohir nosir ekanligini namoyish etadi. Hurmatli video dars kuzatuvchilari, bugungi ma'ruzamiz ana shunday ma'lumotlardan iborat. Uyga vazifa G'afur G'ulom qalamiga mansub bo'lgan she'rlari hamda asarlaridan, qissalaridan namunalar o'qib kelish uyga vazifa sifatida topshiriladi. Xayr, salomat bo'ling.